Har bir musulmon bilishi lozim bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlarida 10 ta ma'lumot. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam 571-yil Makkada tug'ilganlar. Otalari tug'ilishlaridan oldin, onalari esa 6 yoshlarida vafot etishadi. U zot yosh bola paytlarida yetim bo'lib qoladilar. U kishining tarbiyasi bilan bobolari Abdul Mutallib, keyin amakilari Abu Tolib shug'ullanganlar. 9 yoshlaridan boshlab amakilari bilan tijorat safarlarida qatnashganlar. U zot o'zlarining rostgo'yliklari jamiyat oldida hurmatga erishganlar. Amin, rostgo'y laqabini olganlar. 25 yoshlarida Xodicha onamizga uylanganlar. 40 yoshlarida payg'ambar bo'lib, 13 yil Makkada, 10 yil Madinada islomni tarqatganlar. Payg'ambarlik 23 yil davom etgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qish va yozishni bilmaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 632-yil Madinada vafot etgan.